Assalomu alaykum. Next kanal obunachilar. Bugungi obzorimizda Dongfeng Nammi bo'ladi 06. Restoran pozitsiyasi. Eng full pozitsiyada panoramik tomlar bilan. Shunday ko'rishingiz mumkin. Knopka ochiladi. Qo'shimcha eshik ochiq. Tashqi ko'rinishi. Bagajlarimiz bagaj shunday bo'ladi. Tepaga pastga ochiladi. Qo'shib berilgan poliyli. Bagaj bemalol 200 kilogacha ko'taradi. Bagaj qismi ancha katta. Eshik yon tomondan olsak, saloni bejuviy. Elektronlik to'liq. Tepaga pastga bo'ladi, oldin qo'yib. Mashina ichiga o'tirganmiz, shu holatda kutib oladi bizni mashina. Rullar o'zgargan, full pozitsiyada. 360lari bor, bespayodniy zaryadkalar bor. Mana bitta telefon qo'yish uchun joylar bor, aksessuar qo'yish uchun joy. Mana bitta kichkina shu bitta barda joy. Mashina saloni shu holatda, panoramik tomoni ko'rishingiz mumkin. Orqasida podlagonik bor. 360 kamera. Bu kapela o'zi qo'yilgan, diskali bo'ladi. Бесключевой доступ. Shopper siznasi o'tirganimizda shu holatda bo'ladi. Zavod qo'ydi mashinani o'zi. 360lar. Havalinka, panorama, bejuviy. Plastik, yumshoq plastik va ko'llar ishlatilgan salon qismlarida. O'tirul. Skorish haybalarimiz mavjud. Bu taraf dvorning suv sepadigan. To'laqonli funksiyalarni mana shu monitor orqali boshqarsa bo'ladi. Shu mashinani sotmoqchi bo'lsanglar, pastdagi nomerga telefon qilsanglar bo'ladi bemalol.